20-avgust tadbirkorlar kuni munosabati bilan davlat rahbarining tadbirkorlar bilan o'tkaziladigan ochiq muloqotlarga munosib tayyorgarlik ko'rib, ayni kunlarda hududlarda sudlar tomonidan ham ochiq muloqotlar o'tkazilmoqda. Kuni kecha Beruniy tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan Beruniy, Elekala, To'rtko'l tumanlarida faoliyat yuritib kelayotgan tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda sud mas'ul xodimlari, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik mamlakatimiz iqtisodiyotining ustuvor yo'nalishi etib belgilanganligi, so'nggi 5 yilda bu sohani rivojlantirishga qaratilgan 2000 ga yaqin qonun, farmon va qarorlar qabul qilinganligi haqida aytib, ushbu qarorlar qabul qilinishi orqali 114 ta litsenziya va ruxsatnoma bekor qilinib, 33 ta faoliyat turi xabardor qilish tartibiga o'tkazilganligi, ruxsatnomalarni rasmiylashtirish tartiblari soddalashtirilib, muddatlari o'rtacha 2 baravarga qisqartirilib, ortiqcha tekshirishlar naqd pul, valyuta va xomashyo bo'yicha ko'plab cheklovlarga baham berilganligi va bugungi kunda ham buning ijrosini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar, ularning qonun jihatdan himoyalanish haqida to'liq ma'lumotlar berib o'tdilar. Darhaqiqat, bugungi kunda tadbirkorlar uchun yaratilgan yangi imkoniyatlar haqida yana ko'plab ma'lumotlarni keltirish mumkin. Bunday qulaylik va imkoniyatlar natijasida yangi subyektlar keskin ko'payib, avvaldan ishlayotganlari faoliyatini kengaytirmoqda. Oxirgi 5 yilda tadbirkorlar soni qariyb 3 barobar oshdi. Ko'p ishbilarmonlar o'z biznesini butun mamlakat miqyosida kengaytirib, minglab ish o'rinlari yaratilib, nufuzli yirik kompaniyalarga aylandi. Ichki va tashqi bozorda o'z nufuzi va brendiga ega tadbirkorlar sinfi shakllana boshladi. Bu esa mamlakatimizning iqtisodiy rivojlanishiga xizmat qilmoqda. Bugungi ochiq muloqotda ham tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollarga va o'z faoliyatida uchrayotgan muammolar yuzasidan Beruniy tumanlararo iqtisodiy sudi mas'ullaridan to'liq javoblar olishdi. Bugun Beruniy rayonida Tikarnan Yelik Kala, Törtkül hem Beruniy rayonda hizmet etip atırgan ispilermenlerimin birgelikte sud orguları hem başka da memleketlik uyumlar orguları vakilleri katnasında açık mülakat tarzında uşurası bol bu Bu uşurasudan gözlenge maksat yani Tikarnan so tadbirkarlardan ispilermenlerden usunsam kalevlerin bülü sonda yakısı Olar arasındaki davalarda şişirdim, belirli bir mekanizmlerin kalpleştiriyor. Sonunda ispermelik subyektlerin kuyucaktan korkaldı, küçülttürü. Sonunda korrupsiya hem bürokratik tosluklar bu vatan olsa, sonra bartaraf etu boyunca takliplerin iyisi. Sonunda jeke mülük kol katılmasının tamirliyor meselelerini ayrıca itibar karatıldı. Енді бұл шұрасуда жүдай бір мазмұлы болып өтті. Тикарнан сол іспермелер тарапынан өзлерінде қызықтырған сұрауларын, өзлерінің ұсынысларын келтіріп өтті. Сондай-ақ сонымен бірге сол өзінің ұсынысларымен бірге тадбіркарлар өзлерінің фаулиат дауында шұрасып отырған мамаларынан айтып өтті. Һәм бұл мамалар бойынша оларға сол тиісті қанегелер һәм сол qatnashuvchilar tarafından huquqiy tushuniklar berib o'tildi. Tumanlarning ijtimoiy iqtisodiy ulushiga hissa qo'shish maqsadida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarning shu kunga qadar qiziqtirib kelgan savollari va qiynab kelayotgan muammolarga bugun javob topgani, ularga bu bo'yicha to'liq huquqiy tushunchalar berilgani, har bir tadbirkorning hech qanday muammo va kamchiliklarsiz faoliyatini yanada kengaytirib, o'z huquqlarini yaxshi bilib, faoliyatini yanada samarali davom ettirishlari uchun imkon yaratadi degan fikrdamiz.